Ama Instagramda motivatsion videolar sizlarga ham chiqyaptimi yo faqat menga chiqyaptimi? Kim meni ism familiyamni kiritib eng kambag'al odam deb belgilab qo'ydi Instagramga? Faqat bitta oshnam mana shunaqa videoni ko'rib kelyapti. Ota-onang nima maqsadda seni baqishayotganini bilasanmi deydi. Men ho'kizmanmi, qanaqadir maqsadda baqilaman. Ular harakat qilyapti, seni baqish uchun deydi. Men nima qilyapman? Baqilmayapman. Baqilyapman u mana zo'r bo'lib. Kechqurun 1da turib olib turib, "Baba, harakat qilish kerak-da" deydi. Kechqurun 1da qanaqa harakat qilaman? Qovun torg'ich ko'tarib chiqib olmayman, ikkita qo'limga asfalt yo'lda o'rtasiga mashina yo'q joyiga sotiladi deb. Nima qilish? Instagramda yomon. Ikkita videosi 123 ming просмотр olib oladi, сразу pulli kursimga start berdim. Nimani o'rgatasan pulli kursimda? Ertalab 6da turishni o'rgatasan. Будильник qo'yasizlar, uxlaysizlar, 6da turasiz. Yo to'xtab olmasdan ishlashni o'rgataman. Bu yoqda millionerlardan so'raydi, qanday boyib ketdingiz desa, ha endi o'xshab qoldi deydi. Akamiz bu yoqda umrida grechka yemagan odamni singari, hali hech ham avtobusga pul bermasdan tushib ketmagan odamni singari 100 ta sirini o'rgataman. Qanaqa 100 ta sir? 50 million kreditingni hisobga olmasa, pulga aloqador joying yo'q umuman.